Bu özü ule dilnoza pömgile maşı muarablanı yani söz zahır söz gerede söz zahır söz gerşi ey arabdı batıladı ahır söz gerede yani sözle muarabdı batıladı o şu muarab sözleden fiillerini utub bulup isimlege gelişiyordu. Raf'ul ismi, ismi raf buluşuna bugün otuşumuz gerekiydi. Raf buluş digene, simge otge hiç kınağı hoşumca hoşulmaydı digene. Raf digene hiç kınağı hoşumca siz, uzı asıl halide turşu digene. Arap dilide qo'shimchasiz turish domma bilan bo'ladi, so'z oxirsida domma bo'ladi. Boshida al bo'lsa, tanvinsiz domma bo'ladi. Anaqa al yo'q bo'lsa, tanvinli domma bo'ladi. Mana shu domma so'z oxirsi dommali bo'lishi ismi raf bo'lishi deb ataladi. Iqroi dilnaza وأما الاسم فيرفع في ستة مواضع ترجمي لكن اسم يرفع تورت ألتت أورند رافلند oxirsi mannaqa bo'lib marfu bo'ladi dot. 6 ta o'rinda. Raflanadi ism. Ayyu hazihi al-mawadi' as-sitta? Ayyu hazihi al-mawadi' sanaqra'u al-an. Qozoq shu o'rinlarni o'qiymiz endi. لم يبقى علينا إلا أن نعرف في أي تركيب يكون الاسم مرفوعا أو منصوبا أو مجرورا وذلك أمر سهل مرامي يسير على الأفهم بز لم يبقى علينا بزلارك يقول ماذا إلا أن نعرف في أي تركيب يكون الاسم مرفوعا قيس تركيب اسم marfu bo'lishini yoki mansub yoki majrur bo'lishini bilishdan boshqa hech narsa qolmadi bizga deydi. Illa degani faqatgina shu narsa qoldi degan. Hozir notebook zaryadi tugab qopti deb o'shanga tiqib qo'ydim. Demak, bizlarga endi tepada fe'l, nasb, jazm bo'ladi. Undan qolgan o'rinlarda raf bo'lishini o'qigan edik. Endi ismni qaysi o'rinlarda marfu, mansub va majrur bo'lishini bilishgina qoldi bizga. Faqat shu qoldi. Bu esa amrun sahlul marom oson marom degani xohlash, erishish oson yengil anaqa bilsa bo'ladigan yengil ega bo'lsa bo'ladigan ish va yasirun alal afham
Afham degani fahmunni jami. Tushunamiz. Fahmga tushunish, fahmlarga, tushunishga, zehnlarga yengildir. Fahmlar deganda insonlarni fahmi o'sha tushunish qobiliyati nazarda tutiladi. Fahmlarga, ya'ni insonlarni fahmlariga, zehnlariga osondir va oson erishiladigan, sahlam oson degani yengil erishiladigan, ega bo'linadigan bilim deb aytmoqchi. Xo'p, davomini o'qing. Fayurfa'u fi sittati mawadi'a wa yunsabu fi ahada ashara mawdi'an wa yujarru fi mawdi'aini wa hadha bayanu mawadi'i raf'i sittati. Naam. Izan simda nahnu bada'na fil af'al min halatin nasb min nasb al-fi'l ba'd dhalika min jazm al-fi'l wa akhiran raf'ul fi'l fi'lda biz birinchi nasb bo'lishini keyin jazm bo'lishini va undan qolganda raf bo'ladi deb o'tdik. Lekin fil asma avvalan nadrusu mawadi'a raf'a. Lekin ismlarning holati unaqa emas. Chunki fe'llarda raf tushuncha bu boshqa narsa, ismlarda raf tushuncha bu boshqa narsa. Fe'llarda raf tushunchasi oldida hech qanaqa qo'shimcha kelmagan fe'lni o'zi turishi. Nasb bilan jazmda esa oldida qo'shimcha kelib, fe'l oxirsi nasbda fathali, jazmda sukunli bo'lish kerak. Lekin ismlarda raf bo'lish qo'shimchaga bog'liq emas. O'sha o'rniga bog'liq, ya'ni qanaqa gapda kelgan va gapda qaysi joyda turibdi, turgan joyiga bog'liq ismda. Ismi gapni boshida keldimi? Va ismi gapda keldimi? Mubtado va xabar bo'ldi. Yoki yana boshqa bir gaplarda raf bo'ladigan o'rinlarda keldimi, masalan, fe'ldan keyin kelsa ham raf bo'ladi, mana shunaqa. Demak, ismda gapdagi o'rniga qarab raf o'rinlari bor o'zi ismlar uchun. Ana shunaqa o'rinlarini bilishimiz kerak. U oldida keladigan qo'shimchalarga taalluqli emas ekan ismda. O'shaning uchun fayurfa bas raflanadi ism fi sittati mawadi'a oltita o'rinda mashaq o'rinlardan oltitasida ism raf bo'lish kerak. Va yunsabu fi 11 mawdi'an. Endi qachon nasb bo'ladi? 11 mawdi'a. 11 ta o'rinda ism oxirsi nimali bo'lish kerak ekan? Fathali bo'lish kerak ekan. Ismlarda kelgan joyiga qarab ekan. A fe'llarda oldidagi nimasiga qarab bo'lar ekan? Qo'shimchasiga qarab. Harf yoki ism qo'shimchasiga qarab bo'lar ekan. Ismlarda o'rniga, turgan o'rniga qarab aniqlar ekanmiz. Va yujarru fi mawdi'in va yana ikki o'rinda jarlanadi. Va hadza bayanu mawadi'i raf'i sittati. Endi quyida 6 ta raf bo'ladigan o'rnini bayon qilamiz deyapti. Quyidagi bayon 6 ta raf bo'lish o'rnining bayonidir. Bugun birinchisini demak fa'ilni o'tamiz. Na'ibul fa'ilni keyingi darsda o'tamiz.
Birincisi, demin, el-mavdi'ul evvelu min mavadi'i raf'il ismi el-fa'il. Ma ma'na fa'il? Fiilini beceruce diyelim. Has. Ş hareketti. Bacargen ot kim nima kim turdi? Mesela bola turdi. Yoki nima chiqdi? Kuş chiqdi yoki mushuk chiqdi. Kim nima savoliga javob berdi? Hech qanaqa qo'shimcha bo'lmayapti oxirda. Fe'lni bajaruvchisi. Ikki harakatni bajaruvchisi. Demak, fe'lni bajarganlar hammasi oxirsi nimali bo'lar ekan? Domma. Dommali bo'lar ekan. Fe'ldan keyin kelib, o'sha fe'lni bajargan ismlar dommali bo'lishi kerak ekan. Masalan, o'quvchi keldi. Ja'a keldi. Yonida tilmi zun bo'lar ekanmi yo tilmi zanmi yo tilmi zinmi? O'quvchi keldi de, kim keldi? O'quvchi keldi. Nima bo'lar ekan? Tilmi zunmi? A? Tilmizu. Tilmizun bo'ladi. Agar al bo'lsa, at-tilmizu bo'ladi. Bizda asosiysi raf deganda bu dommadi. Tanvin domma deb tanvin deyishimiz shart emas. Unda al kelsa ham tanvinli bo'lar ekan deb ba'zi o'quvchilar shunaqa tushunib qolishdi. Tanvinli bo'lish bo'lmasligi nimaga bog'liq? Al, alga. Al bor yo'qki yo'qligiga bog'liq. Demak, ja'at ja'at tilmizu. Agar ja'at tilmizu al bo'lsa, dommani o'zi bo'ladi. Ja'at tilmizun bo'lib tanvinli bo'lishi ham mumkin. Al muhim yakunu marfu bi dommi. Eng asosiy bilishingiz kerak bo'lgan narsa domma bilan raflangan bo'ladi. اقرأي. أول كل تركيب مثل حفظ محمد الكتاب. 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 ويطلب العاقل عاقل علم ويسمى ويسمى الاسم حينئذ فاعلا نعم فاعلا. خب الأول برنج موضع الموضع الأول برنج أورن كل تركيب برچ شنداي تزولش لي جابلر داگه منابو تيگه چيز بوگن سملا فاعل بولب كود حفظ محمد الكتاب. Muhammad kitobni hafizo yodladi. Yodlash fe'lini kim bajardi? Bu ismmi yoki kitobmi? Muhammadmi yoki kitobmi? Muhammad yodladi. Fa'ilun marfu'un bid-dommati. Marfu' degani mana shunaqa oxirsi dommalangan degan. Oxirsi dommalangan ism. Barcha foillarni oxirsi dommali bo'lishi kerak. Demak, marfu'un degan so'zingizdan keyin raflangan degan so'zdagi bemalol qo'rqmasdan boshqa yoqqa qarab turib, ko'zingiz yumib turib, harakatiga qaramay turib marfu'un bid-domma deb aytsiz bo'ladi.
Çünkü marfu fakat bir domma. Domma bilen marfu buladı. Birlik simledi. Ve yatlubul aqilu al ilme. Aqil ilim talep kıladı. Bu deyem. Yatlubu fi'lu muzari'a. فاعله العاقل مضارع فعليا bu yerde marfu olup durdu çünkü oldu da nasb qiluvchi ve jazm qiluvchi harf yoki isim o'tmaganligi uchun العاقل فاعل مرفوع بالضمه demak nima deb aytilar ekan فاعل مرفوع بالضمه deb aytilar ekan har doim Her daim failli failun marfu'un bir dammetiydi biterken siz. Demi bana şu oranlarda isim şu aynı Muhammed ve Aqil iş hareketi bacarıyorken lagi dalolat qotgan sim shu ish harakatni bajarayotganlarni bildirayotgan sim shu o'rinda fa'il deb ya'ni fe'lni bajaruvchi deb ataladi iqroyi ida shahadtu shahadta insanan اسمه انسانا اسمه اسمه انسانا اسمه محمود مثلا يقطع غصنا من شجرة اذا شاهدت فعل ماض وكان زمان فعله انت Bu genliği için şahatte. Sen. Demi şahada kurdu. Digene şahatte kurdin. İze agar kursan. İze agar digene. İnsanın. Demi agar insanını, bir insanını kursan. İsmuhu Mahmud. Mesela, ismi mesela Mahmud bo'lgan bir insonni ko'rsang. Yaqtaul g'usnan min shajarati. Daraxtdan shoh kesayotganini agar ko'rsang, xo'p nima ekan? Oz to'xtab turing. Oz. Endi o'chiramiz deb ular ma'nolarini videoda yozib olasiz. Videoni yoqqanman shekilli. Xo'p. Mana mana shu nuqtagacha o'qiyman chunki hammasi bir-biriga bog'liq bo'ladi-da. Bo'lib-bo'lib mana qilsa tushunarsiz bo'lib qoladi. Mana mana shitgacha o'qing. Wa aradta an takhbira an zalika. Wa aradta an takhbira. Wa aradta an takhbira an zalika taqulu قطع محمد الفسنة فدكين فالفضوم الغسنة فلفظ قطع فلفظ قطع الضال على حصول القطع يسمى فعلا كما
كَمَا سَبَقَ شَرْحُهُ وَلَفْظُ مُحَمَّدٌ أَدَلُّ عَلَى مَنْ فَعَلَ الْقُطْعَ يُسَمَّى فَاعِلًا فَيَجِبُ فِيهِ الرَّفْعُ وَلَفْظُ الْغُسْنَى أَدُلُّ عَلَى مَا وَقَعَ عَلَيْهِ الْفِعْلُ يُسَمَّى مَفْعُولُ بِهِ وَسَيَأْتِي وسيأتي. Geç okudu izmedin Nazı. Demek darakt ne kesiyotken bir insanı görsen ismi Muhammed bölge mesela. Ve aradı an tuhbiru an zelike. Taqul. Ve bu haqda haber verişini hoklasan. Aradı anta. Aradı hokladin. Degen de hoklasan. Utka zamanı. Taqulu. Şimdi bu hazır kelesi zaman fiili. Aytasan ki. Aytasan. Kopa'a mahmudunil gusna. Mahmud al gusna. Şahne. Al gusna. Şahne. Şahne. Kota'a kesti diyene. Kota'a Mahmud'un ilgusne. Mahmud şahını kesti deyip gəpirərken biz Arap dili de şunu keskeni haqqıda xabar vermek için bu sek. Mahmud'un deyip marfu, yani ahırsa dammeli bulan. Mahmud'an ya ki Mahmud'in buluşu mümkün meseke. Çünkü qata'a fiilini Mahmud becergenliği için. Falafzu qata'a addallu ala husulil qat'i yusamma fi'lan. Qata'a degani iş harekette namı. Qata'a kesti bo'lsa, demek bu kesiş bo'ladi. Kesiş fiilinin hosil bo'lganini bildirayotgan. Dal degani dalolat qiluvchi degani. Endi dalolat qiluvchi desiz, hamma ham tushunmaydi, bildirayotgan deb aytamiz. Bildirayotgan. Qata'a so'zi kesish fe'li hosil bo'layotganini hosil bo'lganini bildirayotgan. Qata'a fe'li yusamma fi'lan. Fiil deb ataladi bu. Çünkü kesiş iş hareketi hosil bo'lganini bildiriyotdi bu so'z. Demek bu fiil ekan iş hareketi bildiriyotgan bo'lsa. Kama sabaqa sharhuhu. Sharhi ya'ni izohi o'tgani kabi. Demek yuqorida biz fiil nima, ism nima, harf nima o'tgani edik. Fiil iş hareketi sodir bo'lganini bildiradigan so'zlar fiil deb ataladi. Shunaqa sharhi izohi o'tganidek bu so'z fe'l deb ataladi. Va lafzu mahmudun addallu ala man fa'ala al-qat'a yusamma fa'ilan. Ala man fa'ala al-qat'a. Qat'a degani nima degani edi? Kesish degani edi. O'sha ish harakatni nomi dediga. Fa'ala bajardi degani, qildi degani. Man kimki kesishni qilgan kimsaga dalolat qilayotgan o'sha kimsani bildirayotgan Mahmud lafz degani so'z degani. Mahmud so'zi nima deb atalar ekan? Fa'ilan. Fa'il. Bajaruvchi deganida fa'il o'zi arab tilida. Nima deb atalar ekan?
bajaruvchida atalar ekan. Va yajibu fihi rafa. Va mana shu foilda oxirsini raf, ya'ni oxirsini nimali qilish vojib bo'lar ekan, yajibu shart bo'ladi, vojib bo'ladi, majburiy bo'ladi degani. Raf bo'lish tepada ko'rsatildimi? Söz oxirsi nimali bo'lish kerak? Abizatini. Domma. Ha, domma bo'lish kerak. Vojibu fihi rafa. Raf degan söz oxirsi dommali bo'lish. Demek unda u so'zning oxirsi dommali bo'lishi vojib bo'ladi. Va lafzul ghusna, endi al-ghusna so'zi addalu ala man waqa'a alayhi al-fi'lu. يسمى مفعولا به وسيأتي. إند على ما وقع عليه الفعل. فعل شخركات عليه وقع تشكان يعني تشتد يعني عليه أنين أستيجا. أنين أستدا وقع. Ham sodir bo'ldi degan ma'noni bildiradi. Iza waqa'atil waqi'a. Qachonki o'sha voqea sodir bo'lsa deb aytiladi. Uning ustida sodir bo'lgan ma narsaga dalolat qilayotgan, bildirayotgan o'sha narsani bildirayotgan. Al-ghusna, al-ghusna so'zi lafzu so'zi degan al-ghusna so'zi yusamma maf'ulan bihi nima deb atalar ekan? Maf'ul bihi. Bihi degani uning unda u bilan uning ustida maf'ul bajarilgan. Demak fe'l, fe'l ish harakat, fa'il uni bajaruvchi maf'ul u qilingan de maf'ul qilingan degan o'zi. Buni ustida o'sha fe'l bajarildi. Va sayati sin bu kelajakka bildiradigan harf harful istiqbal yati keladi. Hali bu haqida keladi degani. Ustoz maf'ul bihi har doim nasb holatda keladimi? Har doim nasb, ya'ni oxirsi fathali bo'lishi kerak. Hop. Davomini o'qing. Dillas bilan o'qinglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ustoz, g'usna nima edi? Shoh. O'qiyman keyingisini. Daraxt shoxi. Xo'p, iqroi. Va mislu kalimati mahmudun. Va mislu kalimati. Va mislu kalimati mahmudun fi hadzal misali kalimatu. Kalimatu. Muhammadun fi Muhammadun fi hafiza Muhammadun Muhammadul Muhammadunil. Ha, iyi bo'ladi. Muhammadunil kitaba. Na'am. Ma o'zim aytib beraman. Yuqorida o'tgan misoldagi qata'a Mahmudunil g'usna misolidagi Mahmud so'zi mislu degani kabidir. Fi hazal misali kalimatu Muhammad. Mana bu misoldagi Muhammad so'zi ham yuqorida o'tgan misoldagi Mahmud so'zi kabidir. Mislu kabi degan. Bu so'zdek. O'z ma'nosi ham bir xil shekilmi? Nimani? Yo'q. Yo'q, har xil. Hafizo yodladi Muhammad al-kitobi. Muhammad kitobni yodladi. حفظ فعل ماض فاعله محمد مرفوع بالضمة ضمة بلن رفلن محمد فاعل
الكتابة مفعول به منصوب مفعول به iş hareketin üstünde becerli yanarsan namı mansub diyene fathalenge ahırsı fathalenge diye. Değil mi? El-fa'ilu daimen marfu fa'il harday marfu buladı ve el-maf'ulu bihi daimen mansub maf'ul bihi ise harday mansub buladı. اقرأي دلنازة كبرى والعاقل في يطلب العاقل العلم يطلب العاقل العلم خد شنو مثال كيلتر كتاب تدي تورم مفعول به وين شنو عندك عقل سوزخان ما عقل سوزخان خب يطلب العاقل العلم ما معناه بالأوزبكية؟ عقل علم علم طلب قلق كينجي سنة اقرأي بريوة والله في خلق الله خلق الله خلق الله الإنسان ترجمي İnsanlarını halaka Allah. İnsan, mufrad. Allah insanını yarattı. Yatlubu, talep kıladı, mudari'a fiili. Halaka yarattı, madin, utken zaman fiili. Utken zaman. Vay, az. Hop, Dülnaz-ı Kubra. والذئب في يأكل ذئب الغنم بور سوزغ شاب بور غنم نميد قوين قوين ييبت ديمي مانا شو مثال ديك ذئب سوزخا محمود سوزكا نشرح لجان مسكابا فايلكا Hop, kengisi. Kengisi ne okuyayım? Ha. Vel enbiya'u fi erşedel enbiya'un nase. Tercimi. Anaka. Rasuller yok. Peygamberler, peygamberler sözü değil. Peygamberler, insanlarını erşede doğru yolge başladı. Çakırdı. Peygamberler insanlarını doğru yolge çakırdı, başladı. Gapıdaki el-enbiya o. Suzaham fa'ilun marfu'un bi'd-damma ekan. Xuddi Mahmud kabi. Keyingisi Wan-nasu fil yubghidun nasul kha'ina. Xo'p, inson nas yo'q. Insonlar. İnsanlar sözü değil. Yubağı duydun mu? Gazeplenedi, yaman kuradı. İnsanlar, hainler ne yaman kuradı? Hain. Hainlik ne mi? Yok, hiyane bulardı hainlik. Hain, hain. Hain ne? Yaman kuradı insanlar. Ve huna yubağı du. Fi'lun mudari' annâsu fa'il. مرفوع بالضمة الخائنة مفعول به منصوب يأكل ديام فعل مضارع مرفوع بالضمة الذئب فاعله مرفوع بالضمة الغنم منصوب مفعول به منصوب بالفتحة
أرشد فعل ماض. الأنبياء فاعله مرفوع بالضمة. الناس مفعول به منصوب. يبعد ويت كمزي مضارع فيله وخو كذا بياغ خد خمس برخل اعتبار بير كمزيل هوب وهكذا كل كلمة وقعت بعد الفعل ودلت على من فعل ve hokeza olur. Herkese şunindik. Şunindik mi? Fiilden keyin turgan har bir söz şunindik. Ve şunindik, ma şu yukarıdakidir, duatta. Fiilden keyin turgan har bir söz fiilden keyin turgan ve dallat ala men faale. O'sha fe'l ish harakatdan keyin turgan va ish harakatni bajargan kishiga dalolat qiluvchi har bir so'z shu kabidir. Shundaydir degani. Naibul fa'il bu fe'lni boshqacha shakli, o'shaning uchun buni alohida o'tish kerak. Chunki buni tushunishingiz sal qayroq bo'lishi mumkin. Majhul nisbatda buni egasi bo'lmaydi. Qilindi, o'tirildi, turildi degan ma'nodagi fe'l. Fe'ldan keyin keladigan. Ya, ism nima shunda? O'rin bosar degan. Buni keyingi darsda o'tamiz. Sizlar demak menga mana buni tarjima qilasizlar va أريد أمس عشرة عشرة أمثلة للفاعل. أزيل فاعل جاء أنت جبت زسلة وشفيل وفاعل لجنة إيراب قنقة لجنة أز دفتر لجا جاب أزنا ترجمة سبلا يازيلة إيرابنا قال سويد إتب يورس لخد من جوش فاعل مرفوع فعل ماضي يوكي مضارع كين يوند فاعل مرفوع بالضمة وز فاعل مرفوع بالضمة بولد أنا سيس كيما سيس نالدن دل نازكي توتون فاعل ديان سوزن كين بيمالال قرق مستا ما مرفوع بالضمة ديان سوز إتورش كري keyin agar yonida maf'ul bihli qilsangiz maf'ulun bihi mansub deysiz. Agar maf'ul bihi bo'lmasa prosta hafizo muhammad masalan qilsangiz bo'ldi, shu hafizo fe'li va muhammad fe'lligini aytib qo'yasiz bo'ldi. Galasovoyda aytib yuborasizlar menga. Yozildi ustoz? Ha, man indahu as'ila. من عنده سؤال؟ هل كلكما فهمتما؟ نعم. جيد. خب سلان درسي لسي شامبي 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 كوني اتيارم ده دما؟ اگر ماشي بو وخلي بوسه bitta to'qqizdek guruh yo'q, ularda ham bitta kela faqat vohligi qo'ymay erimni kuzataman kirolmayman dedi. O'shanga o'zgartirolmayamanda nima qilay? Nima edi mahbuba ham vohli bo'lganligi uchun kirolmayaptimi deb o'ylayapman. Shu ham shu kuzatsa kerak deb manimcha xo'jayin. Yo, o'sha bo'lmasam 6:30 da ham guruh bor edi. Ular ham qizlar, ular ham kechiroqga suringlar dedi. Ularni 7:30 ga qo'yib, sizlar 6:30 ga qo'yardim. Uni vaqtli dedilar. Yo'q, men bilmayman, kim qanaqa deyapti. Men unisiga ham, bunisiga ham ko'raveraman. Inshaalloh. Yo'q, mahbuba ham menga farqi yo'q deyapti, kirmayapti уже necha safardan. Kirmayapti-da, ha. Shu uxlab qolaman dedi-ku. Ha, bolam bilan uxlab qolaman dedilar.
O'shanga sal kechroq. A, kechki vaqtga vaqtingiz yo'q, ha, ustoz? Kechqurunmi? Ha. Shundan keyin o'zi bitta guruhga o'tamanda, keyin undan keyin yana ana qarindoshlardan bor, keyin o'qiymizmi deb uzun shularni o'qitib, kechga qolib ketaman-da. 10, 11 da ham dars qilamizmi deb turishar. Ya bu zoom chiqdi. Ustozlarga qiyin bo'lib qoldi. Ya hammasi uyda o'tirib oladi, oyog'ini uzatib. Yana men kechasi o'zi yana o'zim ham ishim bo'ladi-da, baribir yotib kunimcha ham kech bo'lib ketyapti-da. Bomdotga zo'rg'a turaman. Yana 5 ta ham dars bor. Kunduz uxlashga sharoit yo'q. Bo'ldi, kechasi men dars o'qitmayapsiz bo'yapman. Yo, bitta bor, bittadan ko'pi o'zi vobshe. Qarindoshlar bo'lsa, 2-3 marta zoom qilsanglar kerak. Yo, yarim soat uzog'i. Bo'ldi deyman. Bo'pti, mayli. Charchamaymiz. Quvvat bersin. Rahmat. Mana shu vaqtdan keyin men bo'radi-yu. Bo'ldi endi, kim kirsa, kirmasa bo'ldi. Shu 7 yarimdan o'zgartirmaymiz endi, bo'pti. Bo'ldi, xo'p. Mayli, sog' bo'linglar. Chaqirmanglar. Rahmat. Rahmat.